Biz yine Zamin sanatoriyasına geldik. Bize şimdi bir eshitib keldik. Bu yeri kelganimizdan shifokor bor ekan Umidbekda, shu dim yaxshi kutib olib bizları hamma yer bilan tanıştırıb, lüks xonalardan joylashtirib, yine sharoitlari dim zo'r ekan, ajoyib. Men shu грыжа bo'yicha keldim, oyog'im umuman yuritmayacak bo'lib, sezmay turuvdi. Manga doktorlar operatsiyalik bo'libsiz deb turuvdilar. Men kelgan vaqtimda sezmay turuvdi oyog'im muskullari bir jibirdab. Hozir Xudoga ming katına shukur, 3 kun bo'ldi yine. Uchinchi kundan bildirib boshladi. Oyog'imda jibirdashlar yo'q. Shunday ajoyib bir radarli suvlari bor ekan. Yodlangan, dim ajoyib ekan yana. Doktorlar ham shunday ajoyib xushmuomala. Men shu yerga kelganimdan afsuslanmayman. Dim ajoyib. Sizlar ham taklif etamiz. Men Yangiariq Guloboddanman. Keyin chiqqanmi? A, chiqqan qo'ng'ishimiz, qarindoshmiz. Keldingiz. Ha, dam olib kelali. Dim yaxshi. Oilamizga, har bir oilaga mosdan pul ham bo'lsam, mablag'dan mollamas. Baholari dim zo'r, ajoyib. Arziydi. Arziydi. 2 marta arziydi. Hech yerda yo'q bunday arzon sanatoriya. Biza hamma joyga, O'zbekiston hamma joyina borib ko'rib turibmiz, yana bunday sharoiti bor. Bunday bir arzon ne sanatoriya yo'q lekin. Kelsangizlar hech kim afsuslanmaydi. Chiqqan. Men shu Umidga rahmat aytaman. Shunday yaxshi sanatoriya ekan. Hammang taklif etaman bu yerga kelishga. Sharoitlari yaxshi ekan, doktorlar ham zo'r, xushmuomala. Hammasına rahmat. Biz yana shifo topib 3 kun bo'ldi kelganimizga. Xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketish niyatimiz bor. Ha, 3 kun, 3 kuni Asosiysi bilinib suvi boshlandi. yaxshi ekandan. Dim yaxshi suvi. Massajlari. Ha, dim yaxshi.